Mana bugun O'zbekiston milliy terma jamoasi. Zo'r kadr. Zo'r kadr. Keladi hozirga. Keladi. Eldor bugunda mana O'zbekiston milliy terma jamoasi navbatdagi bu oydagi navbatdagi yig'inni boshladi. Ana shu yig'in haqida va oldindagi uchrashuv haqida nima deya olasiz? Yig'inni boshladik, hammaning kayfiyati a'lo darajada. Ko'pchilik o'z chempionatini tugatib keldi. Oldinda damga chiqishdan oldin oxirgi ikkita juda muhim bo'lgan o'yinimiz turibdi. Guruhdan chiqish chiqib bo'lganmiz, lekin baribir biz uchun muhim birinchi o'rinda olish. Shuning uchun bor kuchimiz bilan harakat qilamiz, xudo xolasa ikkita o'yinda ijobiy natija qayd etishga. Yevropada mavsum tugadi, Eldor Shomurodov keyingi faoliyatini qattiq davom ettiradi. Endi hozir kontraktim bo'yicha Romaga qaytdim. Endi oldinda xudo xolasa bir yo'lni ko'ramiz, aniqmas hech narsa. Olimpiadaga borasizmi bo'lmaysizmi? Chaqirishsa boramiz. Taklif bo'lsa siz qarshimasiz. Endi klub ham ruxsat berish kerak bu Romadan. Men albatta biz uchun, men o'zim uchun sharaf agar murabbiy shu narsani xohlasa. Olimpiadada qatnash albatta. Eldor aka, shu ikkita o'yindagi raqiblar haqida aytib o'tsak, Turkmaniston terma jamoasini bilamiz. U yoqda yutib kelgandik, lekin shunga qarabsan Turkmaniston terma jamoasi chempionatni ertaroq qo'ygani uchun 2 haftadan beri Antaliyada tayyorgarlik ko'rishyapti. Eronni ham juda yaxshi bilamiz, mehmonda o'ynaymiz. Qiyin uchrashuv shu ikkita raqibga qarshi batafsilroq to'xtalamiz. Endi Turkmaniston bor kuchi bilan harakat qilib ko'radi. O'sha ularga ochko ko'proq kerak 3-chi o'rin uchun bahs olib ko'radi ular. Shuning uchun buni tushuntiramiz, jiddiy biz ham tayyorgarlik ko'ramiz. Xudo xolasa uyda yutishimiz shart deb o'ylayman Turkmaniston terma jamoasini. Eronga qarshi o'ziga xos derbi bo'ladi deb o'ylayman, chunki guruhdagi birinchi o'rin uchun bu o'yin ham juda ham biz uchun muhim. Eronga qarshi Toshkentda bo'lib o'tgan uchrashuvda eslaymiz, muxlislar Bunyodkor stadionida to'lgandi va bir endi o'z uyimizda devorlar ham yordam bergan bizaga, ajoyib o'yin bo'lgandi. Eronda Ozodiy stadionining bosimi qanchalik katta bo'lishi mumkin bizaga va mehmonda o'ynash qiyin. Endi to'g'risini Eronga qarshi statistikasi ham yaxshi. To'g'risini aytsam, hali u Ozodiyda bir marta o'ynaganman, lekin hozir hamma narsa o'zgargan. Bizga eng muhimi ijobiy natija qaytish, g'alaba qozonish. Shuning uchun e'tibor bermaslik harakat qilamiz bu narsaga. Ah,
Anaqa İslam, Ahmet. Var ketti, var kumdur, beni yom ağırdı. Şut oldur İslam'ı. Победами подряд. Не говорите, чуть-чуть хоть собрались потрясать. Да. Боба. Thank you.
Samo koordinacija, žolti, žolti! Shuki, para, para, Shuki. Nazad, nazad. Nazad, hop. Dobro. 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 Dob